Gudo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi, Osiyo chempionatlari sovrindori, Toshkent Gran-Prisi g'olibi, Parij katta dublg'a turniri kumush medali sohibi va yana boshqa ko'plab nufuzli musobaqalar g'olib hamda sovrindori, Tokio Olimpiadasi ishtirokchisi, Qoraqalpog'istonlik polvonimiz Sharofiddin Boltaboyev intervyu loyihamizning galdagi mehmoni. Assalomu alaykum Sharofiddin, sizni yana mashg'ulot maydonida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Hozirgi paytda umuman ahvolingiz qanday? Va alaykum assalom. Men ham juda ham xursandman. Yana mashg'ulotlarga qaytganimdan, sog'lig'im yaxshilashib, sog'lig'im tiklanganidan juda ham xursandman. Ma'lum vaqt jarohat sabab musobaqalarni o'tkazib yubordingiz. Aksariyat sportchilarda bunday paytda tushkunlik kuzatiladi. Sizda ham mana shunday holat kuzatildimi? Ha, albatta. Ozgina emas, ancha qiyinchilik bo'ldi. Sababi men bu sport turidan umrimni juda ham ko'p qismini o'tkazganman. Birinchi marta men shunaqa uzoqroq muddat sportdan chetlanib turganim. O'sha vaqtda tushkunlikka tushdim. Vaqtim o'tdimi, davrim o'tdimi, endi bundan keyin kurasha olmaymanmi degan fikrlar albatta keldi. Avvalambor ota-onamni ishonchi, murabbiylarimizni ishonchi, do'stlarimni va federatsiyamiz rahbari, federatsiyamiz a'zolarini ishonchi bu tushkunlikdan chiqishimga ancha turtki yordam bo'ldi. O'zi umuman jarohat nimadan kelib chiqdi va undan tiklanish jarayonlari qanday kechdi? Agar imkoni bo'lsa, shu haqida ham bizga ma'lumot bersangiz. Jarohat ko'pchilikka ma'lum. Antaliya Grand Slamida bronza medal uchun Kanadalik raqibim bilan kurashayotganimda men o'z usulimni taytoshini qilishim qilmoqchi bo'lgan vaqtimda bitta oyog'imga sportchi o'tirib qolganligi sababli oyog'imdagi paylarda uzilish bo'lgan ekan. Doktorlar va murabbiylar meni siqvatgani, to'xtatishimni so'rashdi. Lekin men ozgina vaqt siqvatgani davom ettirdim. Oyoqqa tura olganimcha kurashib harakat qildim. Va baribir jarohat kuchayaverganligi sababli oyog'ida tura olmay qolganligim sababli g'alabani raqibimga berishdi. Federatsiyamiz rahbari va federatsiyamiz a'zolari menga shu yordam qo'lini cho'zdi. Tez yaxshi doktorga meni operatsiyaga borishimni ular ta'minlab berishdi. Endi kichik operatsiya bo'lsa ham juda ham baribir og'ir ekan, qiyin ekan. Sababi ancha vaqt to'shakda yotib qolish kerak ekan, oyoqdan yurish qiyin. Tayoqda yurib men trenirovkamni qilish harakatini qilaverdim baribir. Sababi ichimdagi hali shijoat, olov so'ngani yo'q. Mana shunday holatlarda kim sizga ko'proq motivatsiya beradi? Oilam avvalambor, ota-onam motivatsiya berib, yanada ham hali meni vaqtim, davrim tugamasligini aytib, hali oldinda ko'p ishlar qilishligimni aytib, har kuni yonimda bo'ldi va sport shunaqa, jarohat sportda yonma-yon yuradi. Buni tan olganligimiz uchun biz sportchimiz. Doktorlar menga taqiq qo'yishdi, trenirovka qilmagan, hali oyog'ing yaxshi bitmaganligi sababli men baribir o'sha ichimdagi hali azartim borligi sababli men shu sportimni yaxshi ko'raman va chempion bo'lib yurtimiz bayrog'ini ko'tarishligida har doim o'zimni yuragimda saqlab, ichimdan saqlab trenirovkaga men shu motivatsiya beradi menga ertalab uyqudan turishimga. Men shu trenerlarga rahmat aytaman. Hech qachon meni tashab qo'yib yoki yolg'izlatib qo'ygani yo'q. Terma jamoadagi bolalar, do'stlarimga ham rahmat aytaman. Har doim men xolimdan xabar olib, uzoqda bo'lsa SMSda gaplashib, yaqinda bo'lsa kelib ko'rib yordam berdi. Meni qaytishligimni menga ke qayt, seni kutyapmiz degan SMS xabarlarini jo'natardi chet elda vaqtlarida. O'shaning uchun ichimdagi azartlarim hali yana ham oshib, xudo xolasa oldingidan ham yaxshiroq bo'lib qaytishga harakat qilaman yana. Muxlislar g'alabalaringizni sog'inishgan. Qachon sizni yana musobaqa tatamilarida ko'ramiz?
Men ham muxlislarimni juda ham sog'inganman. Ularni olqishi qo'llab-quvvatlashadi. Men jarohat olgan vaqtlarim ham tayoqda yurishga majbur bo'lgan vaqtlarim ham ko'chaga chiqib bir xil muxlis insonlar meni tanib qolishganda ular ham shu gapni aytgan, sizni endi qachon ko'ramiz, qaytasizmi deb. Shunaqa muxlislar borligiga shukr qilganman. Muxlislarni bizlarni qo'llab-quvvatlashligi bizlarni yuqori natijalarga erishishligimizga juda ham katta turtki bo'ladi. Biz sportchilar uchun juda ham katta baxt va ularga Xudo xolasa albatta yana qaytib chiroyli g'alabalarni ularga taqdim qilaman inshaalloh medallar bilan. Ularda ham o'zimni ham trener murabbiy hammani xursand qilishga harakat qilaman. Keling biroz ortga qaytamiz. Toshkent mezbonligida o'tgan katta dubulg'a turnirida fransiyalik raqibingizni bir muddat ko'tarib turganingiz videosi internet tarmoqlarida yaxshigina ommalashdi. Bu usul aslida ham sizga tegishlimi yoki kutilmagan holatda shunday bo'lganmidi? Toshkent Grand Slamda fransiyalik raqibim bilan birinchi sifatga tushdim va men o'ylaymanki, o'z yurtimizda bo'lgan Grand Slam, yurtdoshlarimizni olqishlab, bizning familiyamiz, ismimizni o'qib tatamiga taklif qilgan vaqtda ularni olqishi, ularni qo'llab-quvvatlashligi bilmayman endi qanaqadir boshqacha bizlarga motivatsiya kuch bo'lib keladi. Tatamiga juda ham xotirjam yurib boramiz va bu usul dzyudoda juda ham bu riskovat qilish, bu 50-50 vaziyat deyiladi. Usulda endi o'zimdagi desam ham bo'ladi, ko'p qilaman. Bu o'sha vaqtda to'g'ri kelib qolgan varianti. O'sha suhbatgam ijtimoiy tarmoqlarda ancha shov-shuvga aylandi. Tez ippon qilishda sizni jahon rekordchisi deyishadi. Shu rostmi? Va bu borada qandaydir mukofot bilan ham taqdirlanganmisiz? Toshkent 2019 Gran Prisida xitoylik raqibimni 2 sekundda yiqitib, juda ko'p saytlar qo'ydi. Dunyoning eng tezkor ipponchisi degandi. Mukofotga keladigan bo'lsak, yo'q, hech qanaqa mukofot, hech narsa olganim yo'q. Men juda xursandman, lekin sababi YouTube kanallarida, chet davlatlarning YouTube kanallarida dunyoning eng tezkor brasokchisi, rekordchisi o'zbekistonlik, o'zbek farzandi deb yozgan ekan. Men shuni o'qidim va milliondan oshiq prosmotrlar va kommentariyalarni ko'rdim. Kommentariyalar ichida faqat O'zbekistonning bayroqlarini va o'zbeklar deb ijobiy fikrlarni yozgan muxlislarni, insonlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Ajratgan vaqtingiz uchun tashakkur. Muxlislarga tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Hammaga katta rahmat. Ma'lum sabablarga ko'ra men ozgina sizlardan uzoqlashib qoldim va yana Xudo xolasa tez kunlarda katta arenalarga, sportga yurtimizni bayrog'ini ko'tarishga Xudo xolasa tez kunlarda qaytib sizlarni hammani xursand qilishga harakat qilaman.